Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmati muxlislari. Bugun Moskvadagi studiyadan men Sohiba Hayot va bizning mehmonlarimiz iqtisodchi Jamshidbek Muslim va huquqshunos Botirjon Shermatovlar. Bugungi mavzumizni O'zbekistonda bo'layotgan o'sha migratsiyaga oid jarayonlar va ularni O'zbekiston Rossiyada turib bu yerdan nuqtai nazariga qanday nazar tuyulishiga bag'ishlamoqchimiz. Chunki sababi Botirjon yaqindagina O'zbekistonda bo'lib qaytdi. Migratsiya agentligida ham o'sha migratsiyaga oid barcha tashkilotlarda deyarli bo'ldi, Yoshlar ittifoqida. Ana shu hammasi O'zbekistonda turib Rossiyadagi migratsiyaga oid nima o'zgarishlar bo'lyapti? Biz hali anchadan beri bormadik. Uni muhokama qilmoqchimiz va bu yerdan iqtisodchi bilan bu yerdagi nazar haqida. Botirjon. Assalomu alaykum. Rahmat katta. Haqiqatan ham men O'zbekistonga borib, ikki oycha turib, shu yerda turishga muvaffaq bo'ldim. Endi umuman olganda, o'zgarishlar bor, o'zgarishlar sezilarli darajada bor. Albatta, biz kutgan darajada bo'lmasa ham, lekin ancha muncha o'zgarishlar bor. Birinchi navbatda endi biz ko'proq chetga chiqib yurgan fuqaro sifatida aytishimiz mumkin. Eng katta o'zgarish chegarada, aeroportda, chegaradan o'tishda. Men shu Qozog'istonga borishga to'g'ri keldi. Shunda bir tarixda birinchi marta o'zimizni chegara xodimlari tomonidan, ya'ni ketayotgan turgan fuqarolarga siz yaxshi borib keling, sizga oq yo'l degan narsani eshitishga muvaffaq bo'ldim. Endi oldinda birinchi shu fransuz Fransiyaning fuqarolariga shunaqa fransuzcha gapirishganida men o'yladim, endi O'zbekiston fuqarosiga bunaqa bo'lmasa kerak degan fikrga bordim, lekin menga ham pasportni ko'rib oq yo'l deb shunaqangi tilaklar bildirishdi. Odamga qandaydir yaxshi bir tuyg'u boshliq qilar ekan, endi odam kayfiyatini ko'tarishga ancha bir o'zgarish bo'lar ekan. Ularda o'sha formasi ham o'zgargan, chegara xodimlarini muomalasi o'zgargan, qaytib kelishda ham aeroportda hech qanaqangi muammolarsiz o'sha nima yashil koridor orqali o'tish muammolarsiz bo'lganini ko'rdim. Shu tomondan ancha o'zgarishlar bor. Undan tashqari mana o'sha agir deb qo'yadi bizda, pasportda chetga chiqish, xorijga chiqish ruxsatnomasi 2 yillik stikeri. Shuni olishda ham bir qancha ma'lumot qog'ozlarni kamayganini, ya'ni talab qilingan qog'ozlar, masalan, mahalladan spravkaga, boshqa spravkalarni talab qilish kamayganini ko'rdim. Odatda shu anketani to'ldirib topshirilar ekan, boshqa bir qo'shimcha hujjat talab qilishmayapti. Endi yana qayerda ko'rish mumkin? Umuman odamlarni nima desa bo'ladi? Odamlarni kayfiyatida, ishtiyoqida bir o'zgarish bor. Ya'ni kim kelajakka bir umid paydo bo'lgan, yaxshi kayfiyatda, hammada bir kimdir nimadir qilyapti turgan ko'p men tadbirkorlar bilan, ishlab chiquvchilar bilan, ishbilarmonlar bilan gaplashish to'g'ri keldi. Hammasi shu harakatda o'sha o'zini ishlab chiqarishni rivojlantirish, shuning orqasida nima qilyapti. Muammolar ham bor albatta. Masalan, hozirgi kundagi muammolardan bittasi pasport almashtirish. Masalan, o'sha hammamiz xabarimiz bor. Eski, ya'ni biometrik O'zbekiston pasporti bor edi. Shuni muddatini almashtirish oxirgi muddati 2018-yil 1-iyulgacha qilingan edi. Shuning uchun hozir u yerda jarayma so'rar ekan deb juda ham ko'plab fuqarolarimiz o'sha pasport bo'limlariga hujjatlarni topshirishga almashtirgani, buning orqasidan katta navbatlar, kuchlar paydo bo'lyapti va o'sha pasportni faqat Toshkentda chop qilinishi va viloyatlarga tarqalishi oqibatida hozirgi kunda viloyatlarda 2 oy, 2 oydan ortiq muddatda o'sha pasportini ololmasdan almashtirilmagan odamlar bor. Biz o'zimizda ham, mana bizni o'zimiz shaxsiy nimada 2 oydan ortgan, lekin pasport chiqmagan holati bor. Shuning uchun kim masalan deylik yozda boshida uyga borib 1-2 oyda yoki 1 oyda qaytib kelish niyat qilgan bo'lsa chetga, ishigami, o'qishigami, boshqasiga, shu pasport ololmasdan qolib ketib turgan holatlari bor. Muammo, shunaqa muammo bor, ko'pchilik shikoyat qilyapti bu narsani. Shunaqa muammolar bor. Undan tashqari nima aytish mumkin? Ana xabarlar bor. Bu yil Vazirlar Mahkamasida 42-chi sonli qaror chiqqan shu migratsiya mavzusida. O'sha qaror bo'yicha ko'plab imtiyozlar ko'rsatilgan, nazarda tutilgan. Va shularni men shu atayin borib migratsiya agentligini bo'limiga bordim. Shuning bilan qiziqdim, qanday bo'lyapti, boshqa shu protsedurani o'rgandim. Ya'niki chetga chiqmoqchi bo'lgan muhojirga, O'zbekiston fuqarosiga o'sha migratsiya bo'limida bor aviakassa, temir yo'l kassasi qilingan. Bu asosan O'zbekiston havo yo'llari aviakassasi va O'zbekiston temir yo'llari kompaniyasining kassalari. Shu yerda o'sha migratsiya agentligidan ro'yxatdan o'tib eng arzon narxlar, masalan, bazaviy narxlar bo'ladi hozirgi kunda. O'sha eng arzon narxlarga 20% imtiyoz berilyapti. Va o'sha aloqa bank tomonidan 1 yilda 1 marta o'sha muhojirga 300 ming so'm yordam qilinyapti. Ya'ni kim o'sha bilet olmoqchi bo'lsa, qarz emas, bu bepul beriladigan narsa.
Ya'ni kim o'sha 20% imtiyoz bor biletga va biletdan yana 3000 ari beriladi. Shunday qilib fuqaroga 20% imtiyoz va 300 ming so'm yordam puli bo'lyapti. U mehnat muhojiriga. Mehnat muhojiriga. U endi mehnat muhojirligini o'zi aniqlashmoqmi? Endi u qayerdan aytmoqchiman? Qayerdan biladi u mehnat muhojirimi yo'q? Har qanday fuqaro shu migratsiya agentligining bazasidagi ro'yxatdan o'tadi. Shu yerda o'zida men chetga ketyapman deydi. Bir yilda bir marta shu 300 ming yordam bo'lishga haqqi bor va bir yilda bir marta o'sha imtiyoz olishga haqqi bor. Shunaqa bo'lyapti. Undan tashqari o'sha kredit berishdi ham aytishdi, shunaqa ham borga, men unisini bir nimasida o'tmadim. Lekin shunaqa. Lekin o'sha yerda ham ozgina bir savollar paydo bo'ldiki, birinchidan migratsiya agentligida shunaqangi imkoniyatlar, biletlar borligidan ko'pchilik migrantlarda xabari yo'q. Buni o'sha agentlik o'zini xodimlari ham aytishyapti, ko'pchilik xabari yo'qligini bu narsani. Ikkinchidan tashqi mehnat migratsiya agentligini viloyatda bitta bo'lim bor. Faqat viloyatda bitta bo'limidagina shunaqa kasal tashkil qilingan. Bu narsa qandaydir navbatlar kelib chiqib kelishi mumkin. Lekin men savol berdimki, nima sababdan masalan o'sha har qanday kasaldan olish mumkin emas degan savol bersam, aytishyaptiki, biz birinchi navbatda bizdan ro'yxatdan o'tish kerak. Lekin ro'yxatdan o'tish mumkin, masalan, xohlovchi fuqaro o'sha migratsiya agentligi bo'limiga borib ro'yxatdan o'tib, qanaqadir bir nima deydi, yo'llanma bilan har qanday kasaldan olsa bo'ladi-ku shu narsani. Endi endi kechirasiz gapingizni bo'ldim. Minglab, millionlab odamlarda har biri migratsiya ro'yxatidan o'tishi qanchalik mantiqli? Misol uchun 2 million rasmiy odam ishlayotgan bo'lsa, 2 million odam o'sha borib migratsiya ro'yxatidan o'tib, o'sha imtiyozga ega bo'la olmaydi. Bu qanchalik o'zi? Agar xohlasa bo'la oladi, hech qanday cheklov yo'q. Gap shundaki, o'zi buni maqsad, ya'ni kim migratsiyani tartibga solish. Shunaqangi odamlarni qiziqtirib, imtiyozlar berib, yordam puli berib iloji bo'lsa ko'proq chetga chiqib turgan fuqarolarni ro'yxatga olib va ertaga imkon bo'lsa shularga bir yordam berish yoki boshqa bir jarayonlar kerak bo'lishi mumkin. Shu ro'yxatdan o'tish bo'lgan va chunki ilgari biz bilamiz ro'yxatdan o'tish murakkab bo'lgan, qiyin bo'lgan, odamlar kelib o'tmagan va shunga stimul bo'lish uchun shunaqangi yo'l qilingan. Bu yerda yana savol tug'iladi. O'sha qarorda aytilmagan, masalan, O'zbekiston havo yo'llari yoki O'zbekiston temir yo'llari kompaniyasining biletlariga deyilmagan. Umuman o'sha deyilgan. Men bilishim bo'yicha ular faqatgina havo yo'llari va temir yo'l. Masalan, men o'zim uchun uchmoqchi bo'lgan Yekaterinburg shahriga Toshkentdan shu kunga, men xohlagan kunga O'zbekiston havo yo'llari reysi yo'q ekan. Shuning uchun Rossiyadagi aviakompaniyanikiga bular bermas ekan unaqangi imtiyoz, unaqangi yordam bermas ekan. Bu bitta muammo. Undan keyin faqatgina shu eng arzon ba'zi narxlarga nima berilyapti, imtiyoz berilyapti. Bu yerda ham savol tug'iladi. Sababi migrantlar ko'p, ko'pincha joylar yetishmaydi. Va o'sha eng arzon narxlar tez tugab qoladi. Va albattaki tez tugab qolgandan keyin biz bilamiz, hozir bir necha kategoriyada narxlar qilingan O'zbekiston havo yo'llarida ham qimmatroq narxlarga bular imtiyoz bermasa, bu qilinib turgan ishlarni ham qandaydir mohiyatda yana ham kamayishi mumkin. Kamay, shunga o'xshagan narsalar bor. Shunga endi shu narsalar agar o'sha monopoliya bo'lmasa, ya'ni kim boshqa aviakassalarga ham o'tish imkoniyatini berilsa, undan keyin yana boshqa aviakompaniyalarga, masalan, boshqa temir yo'l kompaniyalariga ham shunaqa imtiyoz berib ruxsat berilsa, yana ham yaxshi bo'lardi. Bu yerda yana ham bir raqobat, boshqa bir yengillik bo'lardi. Endi uni ham bizga bir shunday tushuntirishdiki, nima sababdan aynan O'zbekiston havo yo'llari va aynan O'zbekiston temir yo'llari. Sababiki, aloqa bank tomonidan o'sha tegishli kompaniyaga imtiyoz berilganda, ya'ni kim aloqa bank o'sha kompaniyani nima deydi, chiqimlarini to'laydi. O'zining tomonidan. O'sha 20% imtiyoz o'zidan o'zi havo kompaniya bermaydi, buni davlat tomonidan berilyapti. Va shu pul o'tkazilishi kerak shu aviakompaniyani shu tiga. Bizda bank bo'lsa bir oyda bir marta o'tkazilar ekan, menga tushuntirishlari bo'yicha. Rossiyan aviakompaniyalari bir oyda bir o'tkazishga rozi bo'lishmagan va ular shu qachon shu so'rasa shu paytda o'zi o'tkazasan degan bir shart qo'yilgan. Shuning uchun ham hozirgi kunda faqat havo yo'llari va O'zbekiston temir yo'llari aviakompaniyasida shunday imkon qilingan. Shunaqa bir yo'l qilingan. Endi umuman mayli shundan bo'lgan taqdirda ham bu bizga yengillik. Ko'pchilik xabari yo'q. Bu narsani ko'proq odamlarga yetkazish kerak. Ya'ni kim 20% o'sha imtiyoz ham 300 ming so'm ham salmoqli yordam bo'lishi mumkin odamlarga. Ancha-muncha mashina shuni ham bir yordami bo'lishi mumkin. Keling, sizga nima qilaylik? Yuzlanaylik. Navbat sizga keldi. Bu o'zgarishlar qanchalik sezilyapti Rossiyada? Assalomu alaykum. Avvalambor men O'zbekistonda bo'lmaganimga 3 yildan oshdi. Demak, shu Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lmasidan oldin men o'sha O'zbekistonda edim. Va solishtirishim ham shu tashqaridan bo'ladi. Asosan ijtimoiy tarmoq
degi maqolalarni o'qib turaman, shu videolarni ko'rib, kuzatib boryapman. Tanishlarim bilan shu mavzularda gaplashaman. Shu o'zgarish bor, shu mana shu oxirgi 2 yillik ichida qanaqa o'zgarish men kuzatdim. Bir yillik ichida bir ko'tarinki ruh paydo bo'ldi. Shu Botirjon aytganlaridek ishonch bir paydo bo'ldi. Umid juda ham bir nima deydi, eforiya bilan bo'ldi hissiyotlarga shu berilgan holda. Endi hozirgi holat bilan solishtiradigan bo'lsa, pessimistik ruhi yana qaytib kelyapti. Ya'ni boshlang'ich ruhga qaytdi demoqchi emasman, ya'ni baribir umid qolgan, shu ko'tarinki ruh qolgan, lekin shu hali o'zini cho'qqisidan pastiga qarab borayotganligini men shaxsan o'zim kuzatyapman. Ham shu postlar, shu ijtimoiy tarmoqdagi shu muhokamalarda har xil voqealar ustida gap bo'lganda shu narsani men kuzatib boryapman. Undan tashqari yana shunaqa gaplar ham kelyaptiki, men o'zimni tanishlarimdan ham, shu Facebookdan ham shu narsa o'qiyman. Shu oddiy xalq, oddiy odam amaldorga biron bir muammo masalasida murojaat qilganda, mana prezidentimiz undoq dedilar-ku, prezidentimiz shunaqa siyosat yuritayaptilar-ku, o'zgarish bo'lish kerak-ku deb shu narsani o'rtaga qo'yib gapirishganda, endi bu gap, bu televizordagi chiqib gapir, baribir shu eskisiga qaytadi degan narsa ham shu qandaydir bir amaldorlanchida shunaqangi bir qatlam bor, shunaqa ruhiyatda shu singdirishga harakat qilish bo'lganligini ham ongli ravishdami, ongsiz ravishdami, uni men bilmayman, lekin shu narsani ham men kuzatib boryapman. Abu Muslim fikr bildiryaptilar, migratsiya muammosini vatandan qidirishimiz kerak, migratsiya muammosining yechimini vatanimizdan izlashimiz kerak. 100% qo'shilaman. Men fikrimcha, xorijiy migrantlarning muammosini ildizi o'zimizning vatanimizda. To'g'ri, bizni kutib olgan mamlakat, masalan, Rossiya misolida, Rossiyadan ham bir ba'zi bir masalalarda e'tirozimiz bor. U bu tartiblarga shuni boshqacha yondashsa bo'lardi degandek qilamiz, lekin bizni ta'sirimiz ozroq. Men o'ylaymanki, ta'siri nimaga ko'proq o'tkaza oladigan bo'lsak, shunga e'tibor berishimiz kerak, ya'ni o'zimizni odamlarga, o'zimizni siyosiy arboblarga. Amaldor o'sha amaldor, rus amaldor bo'ladimi, o'zbek amaldori bo'ladimi, qo'lida instruktsiya bor, qo'lida shu nima deydi, qonun qoidasi bor, shuni bajaradi, 9 dan 6 gacha ishlaydi, uyiga ketishi kerak. Xalqqa muammosi bilan jonni kuydirmaydi. Jonni kuydiradigan odamlar kimlar? Bu siyosiy arbob bo'ladi. Siyosiy arbob amaldorga bosim o'tkazadi, keyin amaldor o'zini boshqacha tutishni boshlaydi. Bu Rossiyaga ham taalluqli, O'zbekistonga ham taalluqli. Endi Rossiya siyosiy arbobi Rossiyani amaldoriga ta'sir o'tkazish uchun O'zbekiston siyosiy arbobi Rossiya siyosiy arbobi bilan to'g'ridan-to'g'ri ma'lum siyosiy pozitsiyaga ega holda munozara olib borish kerak. Bu haqda bahs yurgizish kerak. Bu ya'ni O'zbekistonning manfaati va Rossiyaning manfaatini o'rtaga qo'ygan holda shu muammolarga yechim topish kerak. Muammolar ko'p, juda ham ko'p. O'sha muammolarning yechimi nimada? Nimada bo'ladi? Ruxsat bersangiz men qo'shimcha qilmoqchiman. Endi bevosita o'sha O'zbekistondan migrantlarni, muhojirlarni Rossiyaga jo'natib turgan odamlar bilan gaplashgan odam sifatida aytishim mumkinki, bu migratsiya muammosi faqatgina O'zbekistondan izlash, mening fikrimcha u to'g'ri bo'lmaydi, sababiki bu kompleks hal qilinadigan muammo. O'zbekistonda ham albatta muammoning bir qismi bor, bir qismini o'sha chet elda ham bor. Bu yerda ikkita hozirgi kunda men suhbatlarimdan shunday bo'lsa bilinyaptiki, ikkita muammo bor. Birinchisi, O'zbekistonda yetarli kadrlarda o'sha ishchi kadrlarga yetmaslik, yani malakali, masalan o'sha elektrik deylik yoki boshqa soha deylik, oddiy tikuvchilar ham boshqalarni ham shu Rossiya ish beruvchilarini talabiga javob beradigan shunaqangi kvalifikatsiyaga ega bo'lgan mutaxassislarni yetishmasligi. Hozirgi kunda mehnat migratsiyasi agentligi ularni tayyorlashda biroz qiyinchilikka duch kelyapti, sababiki hammamiz xabarimiz bor, 90-yil yillarda o'sha umuman sobiq SSR mamlakatlarida shunaqangi bozor iqtisodiyotini shunaqa bo'ldiki, ko'pchilik bozorga chiqib ketdi, menejer bo'lib ketdi, boshqa bo'ldi. Ya'ni kim ilgarigi bo'lgan texnikumlar, kasbiy faoliyat o'qitishga bo'lgan bilim yurtlarini ishi ancha ular bir o'qitishni o'qimay qo'ydi. Va odamlarda shunaqangi hozirgi kunda shu kasbiy faoliyatga ega bo'lgan kasb turlarida taqtirlik paydo bo'lyapti. Ya'ni kim yaxshi mutaxassis topish qiyin. Mana bizga ham oddiy va masrasi turgan odam sifatida ko'p ish beruvchilar chiqadi. Masalan, kamishikka yoki boshqasi kerak.
biz birontasini o'sha yubordik va aytadiki ha bularni bittasi usta ekan qolgan 50tasi yordamchisi ekan degan narsa bo'lyaptida. Ya'ni kim shularni tayyorlash masalasida muammo. Ikkinchi bu O'zbekistondagi muammo. Undan tashqari Rossiyaning o'zida muammo. Biz hozir ko'proq eng ko'p keladigan Rossiyani oladigan bo'lsak, bizni eng ko'p aytadiganlar Rossiyaning o'zidagi korrupsiya holati. Ya'ni kim o'sha shu yerdagi politsiya xodimlarini, davlat amaldorlarini shu korrupsiya juda ham rivojlanganligi oqibatida har qanday qaror, qonun, qoidalarni buzilishi, qo'pol ravishda buzilishi, odamlar huquqlarini toptalishi, u endi migrantlarni huquqidan ham endi oddiy o'zlarini fuqaro huquq toptalgandan keyin migrantlarda undan ham qattiqroq shu narsa bo'lganligi va yaxshi Rossiyada ish beruvchini topish muammoligi. Ya'ni kim Rossiyaning o'sha mehnat qonunchiligi bo'yicha 100% ushini amalga oshirib, bajarib ishlaydigan ish beruvchilar muammo. Ya'ni kim biz aytamiz, biz ko'p gapiradigan muammo registratsiya muammosi bor. Kamdan kam ish beruvchi o'sha hujjatlarini 100% to'g'ri qilib, o'zini bo'yniga olib, ro'yxat rasmiylashtirishga rozi bo'ladi. Kamdan kam ish beruvchi o'sha shartnomada keltirilgan bo'yicha uy-joy bilan yotoq bilan ta'minlashni oladi. Strahovka, boshqa muammolar. Shunga o'xshagan muammolar ko'p. Faqatgina katta-katta shunaqangi ishchiga bo'lgan ehtiyoj katta tashkilotlar, o'sha dunyo standartida bu ishlatgan tashkilotlargina bunaqangi bir sharoitda ishlab beryapti, boshqa paytda muammo. Ya'ni kim o'sha tashqi mehnat migratsiyasi agentligi ham ularni shu Rossiyadagi bir nima deydi, hamkorlari ham shunaqangi yaxshi ish beruvchi, qonuniy ishlagan ish beruvchi topishga qiynalishyapti. Muammo. Ikkinchi tomondan u yerda yana bitta muammo, o'tdi o'sha yetarli malakali mutaxassislar topish muammosi. Yana boshqa muammo, ya'ni O'zbekiston Rossiyaga kelgandan keyin hujjatlarni rasmiylashtirish. Ya'ni men birinchi marta aytmayapman bu narsani. Ish beruvchi bu yoqda o'sha ishchiga bo'lgan e'lon qilgandan keyin vakansiya haqida ish bor, ish haqida e'lon bergandan keyin ishchining huquqining qo'liga yetib kelishiga 2 oy, 2 yarim oy vaqt o'tib qolyapti. Sababki u yoqda o'qitish bor, tayyorlash bor va undan keyin Rossiyaga olib kelgandan keyin Rossiyaning o'zida 20-25 kun patent olishiga, rasmiylashtirishga to'g'ri kelyapti kuchga. Va bu narsa o'sha migrantlar 20-25 kun ishsiz bekor o'tirishga olib kelyapti. Bu ham biznesda ham vaqt ketib yo'qotadi, ham pul yo'qotadi, odamlarda vaqt yo'qotadi. Juda ham katta muammo. Hozirgi kunda o'sha ko'p amaldorlarning fikri boshqa shu narsaki, shu patent tezroq berishni hal qilish yoki patent O'zbekistonda berishlarini hal qilish. Shunga o'xshagan muammolar ustida ishlanyapti. Endi albatta bu Rossiya bilan O'zbekistonda o'sha amaldorlar o'rtasidagi muzokaralar natijasi ko'ra bo'lishi kerak xolos. Yil boshidan beri bir joyda anaqa ma'lumot chiqdi. 900 mingdan ortiq o'zbekistonlik ketdi Rossiyaga. 900 ming. Ha, umuman. 900 ming. Yo, bu yilni 2018 o'zida bunday olib qarasa, ular har biri kamida, misol uchun $300 kamida yuborishyapti, to'g'rimi? Vataniga. Misol uchun nima uchun deb o'ylaysiz, shunday foyda keltirib turgan migrantlar unchalik ham baribir qiziqtirmayapti O'zbekiston. Bu savolingizga javob beraman. Javob berishdan oldin ozgina bir qo'shimcha qilmoqchiman Botirjonning aytgan so'zlariga. Ta'lim muammosini ko'tardilar. Bilasizmi, shu ta'lim sistemasi juda ham bir inert, juda ham sekin o'zgaruvchan. Bir o'zgartirib moslashtirguningizcha mehnat bozori o'zgarib qoladi. Ba'zi bir kasblar eskirib qoladi yoki shu kasbni ichidagi yengilliklar, masalan, santexnika bo'ladimi, elektrika bo'ladimi, hamma narsa o'zgarib ketadi. Juda ham bir sekin moslashuvchan, vaziyatga moslashuvchan sistema. Bu muammo bor. Endi nima qilish kerak? Xo'p, nima taklif qilasan? Desiz, mening fikrimcha biz xalqimizga, biz yoshlarimizga ma'lum hunar, ma'lum bilimning o'zi emas, balkim yangi hunar, yangi bilim olish ko'nikmalarini o'rgatishimiz kerak. Shu narsa yo'q O'zbekistonda. Chunki deylik, xo'p, mana elektrikani o'rgandi. Qurilishga keldi. Bizga elektrik kerak emas, bizga santexnik kerak deb qolish mumkin. Shu ba'zi bir iqtidorli, shu tex qo'li qo'li gul yigitlar bor, o'zini moslashtirib oladi. Lekin bu narsani o'rgatsa bo'ladi. Ya'ni shu yangi hunar olish, yangi bilim olishi shuni tarbiyasini ustida ishlash kerak. Bu ham bu oddiy masala emas. To'g'risida uzoq ko'p gapirish mumkin. Lekin shu Botirjonning misoliga men qo'shimcha qilmoqchiman qurilish sohasida. Mana shu men qurilish shu firmasida rahbar bo'lganimda shu meni hayron qoldiradigan narsa shunaqa bo'lardiki, brigada keldi, Tojikistonlik yoki O'zbekistonlik bo'lsa, yigitlar ichida 1-2 yigit usta bo'ladi. Usta qo'l haqiqatan qo'lidan yaxshi ish keladigan va shu brigadani ushlab turadigani ham shu prorab bo'lsin, shu mijoz bo'lsin, shu tashkilot bo'lsin, shu brigada deb ushlaydi. Qolganlar yordam beradi. Men kuzatardim, men gaplashardim. Men hayron qoldiradigan narsa
kuni o'tsa bo'ldi ishchilarimiz ani keladi, g'ishini aravasiga soladi, olib boradi, qiladi. A shu ustasi shu ustadan bir narsa o'rganing. Men ham shunga o'xshagan brigadir bo'lay, men ham shunaqa usta bo'lay degan narsa ruhiyat shu afsuski yo'q. Bir yil ishlab mutaxassis bo'lmaydi, shu holat. Juda ko'p bu narsa bu holatni men juda ko'p ko'rganman. Shu va ikkinchi masala. Siz Botirjon bir juda ham bir murakkab muammoni ko'tardingiz, ish topish qiyin. Ish topish qiyin, lekin siz aytmayapsizki, ish yo'q demayapsiz, to'g'rimi? Chunki shu tiqilib yotibsiz, men ham bilamiz ko'p. Bu yerda bir tomonlama qaraydigan bo'lsak, shu ish beruvchi ham taklif qila olmaydi, topa olmaydi. O'zimizni odamlar ham o'zini reklama qilib, o'zini ish qidirishi bilishmaydi. Shu ish mehnat marketingi deydi, o'zini sotishi bilmaydi. Avvalambor qidirishi bilmaydi. Avvalambor o'zining manfaatlarini, o'zini aniq bilmaydi o'zi ham va u qidirib topib o'zini sotishi va uzoq muddatga shu korxona bilan ishlashi ham o'ylamaydi. Bu afsus, bu bizani mehnat migrantlarimizni saviyasi va bu saviyani pastga tushib ketganligini tahlil qilish kerak, nimaga unaqa bo'lganligini, lekin tahlil qilgandan ko'ra shuni ustida ham shu O'zbekistonni o'zida ishlashni boshlash kerak, hozirdan ishlash kerak. Endi qanaqa ko'rinishda bo'ladi bu to'g'risida, menimcha bir ma'lum takliflarni ishlab chiqarsa bo'ladi va meni fikrimcha ta'lim sistemasini o'zgartirgandan ko'ra bu osonroq kechsa kerak deb o'ylayman. Endi siz savol qo'ydingiz, nima O'zbekiston uchun juda ham ko'p mablag' keladi-ku. Haqiqatan shunaqa. Nima uchun O'zbekiston bu narsaga qiziqish bo'lmayapti deb savol berdingiz? Ochig'ini aytaman, men ham bilmayman shu narsani. Men ham bilmayman. Yoki nima strategiya bor? O'zbekistonning kelajagi nima? Nimaga qarab ketyapmiz? Qanaqa davlat bo'ladi? Bu bunga o'xshagan savollarga javob men haligacha ko'rganim yo'q. Mana shu savol, bu strategiya deydigan bo'lsak, shuni ichida, mana shuni ichida ham shu mana shu migratsiya muammosi yotgan bo'lar edi. To есть, ya'ni aytmoqchimanki, migratsiya muammosini O'zbekistonni, shu mehnat muhojirlar muammosini nimaga nisbatan tahlil qilishni ham bilmayman. Agar O'zbekiston siyosati taalluqli qilib gapiryapsiz, men o'zimni fikrimni aytishim mumkin, siz ham fikringizga qo'shilishim mumkin. Ha, bu juda foydali, ko'p pul keladi, shu valyuta keladi deb aytishim mumkin. Ammo bu narsa kun tartibda bormi yo'qmi? Deyarli o'zgarish bo'lmadi-da, migratsiya sohasida hamma kutganchalik o'zgarishlar bo'lmadi-ku. Nafaqat migratsiya sohasida, juda ko'p sohalarda sekinlik bor. Men aytishim kerak, endi birinchi davlatda davlat bu katta bir xo'jalik. Ko'p hozir birdaniga juda ham ko'p sohalarda o'zgarish ketyapti. Men menga o'sha bir yaxshi bir amaldor bilan ko'rishganimizda suhbat aytayaptiki, 2 yil ichida 1200 dan ortiq farmon va qarorlar chiqdi. 1200 dan ortiq farmon bor. Bu degani deyarli jamiyatning barcha sohalarida, o'sha davlat xo'jaligining barcha sohalarida o'zgarishlarni qamrab olishga harakat qilinyapti. Va ba'zida shuni orqasidan birdaniga shu juda ham ko'p qarorlar, o'zgarishlar bo'lgan oqibatida falapartishlik bor. Ya'ni kim o'sha ba'zi amaldorlar qaysi bir buyruqni qilishni bilmay qolgan paytlari bor. Bitta amaldorni 2-3 xil har xil komissiyalarga, yig'ilishlarga, boshqaga qo'shib qo'ygani bor va o'sha tegishli komissiyani boshlig'i buni yig'moqchi bo'lsa, u nariga boshqa komissiyani bir ishi bilan ketgan bo'lishlari bor. Shunga o'xshagan ozgina palapachlar bor. Odamlar aytyaptiki, amaldorlar kechqurun 11 gacha ishlayapmiz, eng erta ketganimiz uyimizga, undan kecha ham kech ishlayapmiz degan narsa bor. Keyin haqiqatan ham masalan mahallalarga yurib, uylarga yurib odamlarni kirib muammolarga yetishga harakatlar bor. O'sha odam xalq bilan ko'rishish, mana hokimlarni, boshqalarni biz ko'p ko'rganimiz, hokimlar, tadbirkorlar bilan uchrashuvlarini o'zimiz shaxsan bir eshitib ko'rdik. Shunga o'xshagan oldingidan ko'ra bu narsa, agar 2 yil oldingi bilan solishtirganda juda katta narsa. Masalan, hokim tadbirkor bilan uchrashishi yoki prokurorda uchrashishi yoki boshqa shunga o'xshagan narsa, bu juda ham katta. Undan tashqari, mana iqtisodchi sifatida sizga bir nima aytishim mumkinki, o'sha kommertatsiya masalasi ochilganligi. Mana prezident o'zi ham aytdi, agar men o'zimni atrofimdagi ekspertlarning fikriga qo'shadigan bo'lganimda, kamida 3 yildan keyin kontrakt ochishim kerak edi. Mana hozir ochdik. Bunaqangi katta bir muammoga duch kelganimiz yo'q. Haqiqatan ham o'zgarish muammolar bo'lyapti. Narxlar oshishi bor, ozgina boshqasi bor. Lekin umuman ular aytganchalik endi qangi bir juda ham katta muammolar yuzaga kelgani yo'q, kamida ochilgandan keyin. Bu kutilgan narsa edi. Lekin biz bilamizki, shu 20 yildan ortiq shu narsa haligi yopiqchilik olib kelingan. Meni fikrimcha muhokamaga,
Ya'ni kim? O'sha nimaga masalan aytgan masala. Nimaga masalan migratsiya masalasida shunaqangi katta pullar kelib turganligini davlat tushunib yetmayapti. Sababiki, o'sha mening fikrimda, nazarimda o'sha amaldorlar bilan mutaxassislar, oddiy xalq o'rtasida muhokama yo'q. Ya'ni kim o'sha muammoni ko'tarib, o'zaro muhokama qilib qani qaysi tomon har xil tomondan o'sha fikrlarni o'rganish boshqa. Mana oddiy Ramzan Hakimov qaror chiqyapti, prezident farmoni chiqyapti. Hech qayerda ularni biz muhokamasini ko'rmadik. Bir savol bersam, Botirjonga. Siz amaldorlar bilan xalq o'rtasida deb aytdingiz. Partiyalar nima qilishyapti? Partiyalar bormi O'zbekistonda? O'zbekistonda 4 ta partiya bor. Ular ham endi albatta biz xohlagandimiz, lekin sal-sal ba'zi biz bilgan 1-2 deputatlar yoki 3-4 ta deputatlar saylovlarda ko'rib qolamiz deputatlar. Yo, hozirgi kunda 3-4 deputatlar o'sha Oliy Majlisda ham boshqada ham ozgina qimirlab harakat qilishyapti. Ular ham xalq ichida yurishyapti, ancha-muncha fikrlarni aytishyapti. Endi balkim ularni mening fikrimcha bu parlament o'zgarsa kerak yaqin orada. Ya'ni kim hozirgi deputatlarni o'zida ham o'sha ichki senzura bor. Hozirgacha jurnalistlarda bor bo'lgan narsa deputatlarda ham bor. Ya'ni kim bir narsani qo'rqmasdan aytishdan qo'rqmaydi. Yaqinda bir ajoyib narsa bo'ldi. Bir deputat adashmasam Farg'onadagi adashmasam o'sha ozodlikdan mahrum qilingan joyga borib, shu yerdagi holatni bir yaxshi tahlil qilib qo'yganda ichki ishlar vazirligi matbuot xodimi buni noto'g'ri deb bosh qilyapti. Ya'ni kim ijro hokimiyatining vakili qonun chiqaruvchi hokimiyatini bir vakiliga shunaqangi bir nima desa bo'ladi. Shu mayli, lekin ochiq bo'ldi bu. Ramichana bo'ldi, lekin shu ochiq bo'lgan narsalar shunga o'xshagan narsalar ko'payish kerak meni fikrimcha. To'ppa to'g'ri. Shunga o'xshagan narsa ko'payish kerak. O'sha ministrlar, rahbarlarni o'sha parlamentga borib so'roq-savol qilishlar, ochiq o'sha hisobotlar berishlar. Lekin men aytaman, ba'zida nima sababdan hamma hozirgi kunda prezidentni har bir aytgan nutqiga qarab qo'ygan. Prezidentga juda ham katta qiziqish bor, gapirgan gaplarga ishonish bor, qiziqish bor, lekin nima sababdandir ana shu bo'layotgan yig'ilishlar, deyarli har kuni bo'ladi yig'ilishlari, selektor yig'ilishlar, shular ochiqdan-ochiq qo'yib berilmayapti to'g'ridan-to'g'ri. U oradan o'tgandan keyin 1-2 oydan keyin video chiqib qoladi qanaqasi. Agar hammani prezidentni gapi hammaga ma'qul bo'lyapti, o'sha liniyasini hamma qo'llab-quvvatlash tayyor, juda ham ko'p aholi asosiy qismi tayyor shu narsaga. Ha, nimaga shu narsani masalan shu agar prezident gapirgan muammolarni biz aholi ham eshitsa, mutaxassislar eshitsa, keyin muhokama boshlanadi, qanaqadir takliflar bo'ladi. Har bir eng yomoni amaldorlar o'sha muammoni men tushunaman, bilaman deb o'ylashi. Ha, amaldor xonasida o'tirib o'zimizdan misol, biz ham kamerada o'tirganimizda bilamiz deb tushunishimiz, lekin bizga qayerdan Rossiyani bir uzoq chekkasidan biron bir muhozir telefon qilganda, telefon qilib bir muammosini aytganda biz o'shandagina o'sha regionda shunaqa muammo borligini bilamiz. Shuni aytamiz. Lekin o'shani o'rganishga qiziqish ham bo'lmayapti-ku. Misol uchun Yoshlar ittifoqi kelganda ham quruq aytilgan joyga bordi, ko'rsatilgan Yoshlar ittifoqini vakillari kelganida misol uchun faqat aytilgan joyga bordi. Oddiy xalq haqiqatan ham qiyin ahvolda ishlayotganlarni borib ko'rmadi. Misol uchun hech kim O'zbekiston tomonidan rostdan kelib haqiqiy vaziyatni ko'rishga qiziqmayapti-ku, Botirjon. Endi yana bir narsa esimga, hatto axborotlar ham, ma'lumotlar ham, xabarlar ham o'sha matbuotda chiqqani shunday tarjima qilib qo'yiladi, migratsiyaga e'tibor, xuddiki migrantlarning hayotidagi jinoyat boshqani tarjima qilib matbuotda e'lon qilish bilan cheklanib qolyapti-da. Faktiki u xabar rostmi, yolg'onmi, hech kim tagiga yetib, misol uchun kelib real hayot bilan tanishayotgani yo'q. Real xabar tanishgani meni fikrimcha birinchidan amaldorlar vaqti ham yo'q hozir. Bir dunyo ishi bor, hammasini ustida bir dunyo komissiyalarga a'zo, bir dunyo topshiriqlar boshida bor. Hatto gapirsam boshini qashishga vaqti yo'q va o'sha ba'zi narsalarni muhokama qilib, chuqur o'ylash, analiz qilishga ham vaqti yo'q. Men shunday tushundim. Ular bilan suhbatda shuni tushundim. Tikuchka deydi. O'sha juda ham ish ko'p, mayda ish, mayda ish. Palapochlik juda ham ish ko'pda. Agar ularda bitta, men ko'p aytdim shu narsani, masalan, jamoat kengash qilinsa, aynan konkret mavzu sohadagi mutaxassislar yig'ilsa, u mutaxassislar pul talab qilmaydi, bir boshqasi talab qilmaydi, shularni yig'ib, shulardan bir fikr o'rganilsa, biz mana falon bir mavzuda qaror qabul qilmoqchimiz yoki bir o'zgartirish kiritish rejalashtirilyapti. Shularni sizlarda, masalan, jurnalistlar bor, jamoat vakillari bor, shularni chaqirib turib, nima deysizlar, shunaqa bo'lsa ishlaydimi, yo'qmi? Chunki u qaror qabul qilingani bilan qog'ozda qoladigan bo'lsa foydasi yo'q-da narsani. U amalda ishlaydigan haligi real qarorlar bo'lishi kerak, qog'ozdagi emas. Shu narsani muhokamasi bo'lmagandan keyin albatta u qarorlarning nufuzi jamiyatga ta'siri pastroq bo'ladi.
Botirjon, yana bir savol tariqasida fikrimni aytaman, lekin bu savol, men aniq javobim yo'q. Ikkita muammoni hozir eshitdim, o'zim uchun belgilab qo'ydim. Shu prezidentning aytgan so'zi, agar shu ekspertlarimning gapiga kirganimda, yana 3 yilga cho'zilib ketardi. Shu hali ham shu eskichi o'ylaydigan ekspertlar qoldimi? Hali ham, demak, ular o'zini joyida turib, ta'sirini o'tkazishayotgan ekan-da shu siyosatga. Shuncha o'zgarish yo'qdirdi. Birinchi savol. İkinci savol, bir juda yana qiziq narsani ko'tardingiz. Amaldorning vaqti yo'q dedingiz. Amaldor oldiga ma'lum vazifalar qo'yilgan, ma'lum bir ma'lum muammolar qo'yilgan dasturlar bor, bilaman. Katakcha hali tablitsa qilib qo'yishadi. Nima qilish kerak, nima qilindi? Ko'pincha yaxshi narsalar bo'ladi, tadbirlar yaxshi maqsadlar qo'yiladi. Xo'p, demak, o'zini vazifasini ado qilishga vaqti yo'q. Demak, bu yerda oddiy so'z bilan aytadiganda management boshqaruvda muammo ham bor ekan, effektivlikda muammo bor ekan. Demak, birinchidan ekspertlar muammosi, ekspertlarning ta'sirini muammosi, ya'ni ekspertlarning ekspertlar ko'p, har xil bo'ladi, ularda har xil fikr bo'ladi, juda ham bir tor doirasi bor, tor klubi bor va ular o'sha ta'sir o'tkaza olishyapti, ta'sir o'tkazishga harakat qilishadi, to'g'riroq aytsak. Va ikkinchisi amaldorlarning ishidagi effektivlik. Bu savol tariqasi nima bormi, shu muammo bormi yoki bu? Albatta, bu endi ekspertlar bo'yicha aytadigan bo'lsak, endi har bitta sohada lobbizm bor-da. Masalan, aytgan o'sha kommunikatsiya haqida boradi u. Kommunikatsiya masalasi. U kommunikatsiya juda ham ma'lum bir nima deydi, guruh insonlarni manfaati uchun qilingan narsa edi. Buni ko'pchilik bilardi albatta. Ochiq aytilmagan bo'lsa ham bilardi bu narsani. Albatta, u qudratli o'sha guruhlarni o'zini ekspertlari bor, lobbistlari bor, o'zini o'sha qo'ygan bir amaldorlari bordir, mutaxassislari bor. Ular albatta o'zini manfaatdan kelib chiqib, o'sha kerakli qarorni, kerakli farmonni chiqarishga harakat qiladi. Lekin albatta boshqa ekspertlar ham bor. Shuning uchun ham shunaqangi bir kengash bo'lishi kerakki, u yerda haqlidan bo'lsin, hammaning fikri eshitilsin, hamma plus minuslar hisobga olinib, keyin qarorga kelishi, bitta qarorga. Ya'ni keyingi mavzuni boshqarish mavzusida. O'sha ba'zida o'sha ba'zi videolarni ko'rib shunga fikrga kelamanki, shunaqangi ko'p buyruqlar, vazifalar qo'yilyapti amaldorlarda. Hattoki kim qo'yapti endi? Bu rahbariyat tomonidan qo'yiladi. Rahbar tomonidan qo'yilganki, hattoki rahbar amaldor nima qilishni ham bilmay qolgan. Chunki ba'zida o'zini asosiy vazifasi, funksiyasi turib, yana qo'shimcha ustiga yuklatilgan jamoat ishlari yoki boshqalarga ketib qolish holatlari bor. Keyin siz aytgan o'sha har xil nimadagi jadvaldagi narsalar. U har bitta vazifani o'zining vaqti bo'ladi amalga oshirish. 10 kun, 1 oy yozilgan. Mening fikrimcha, menda ta'sirot shunday bo'lyaptiki, o'sha oldin ham shunday bo'lgan bo'lsa kerak. Jadvalda shunday bo'ladi. Qaysi vazifani muddati tugab turgan bo'lsa, xuddi shunga kuch berish, shuni vaqtda bajarib qolish, chunki shuni vaqtda bajarmasa ertaga muammo bo'lishi mumkin. O't o'chirish bilan ovora bo'lish. Shunaqa albatta bu. Bitta savolda, misol uchun, siz ham o'sha ijtimoiy tarmoqlarda yetarlicha obunachilarga egasizlar. Hamma biladiki, ikkalovlaring ham Rossiyadasizlar. Necha yillardan beri-da, misol uchun, muhojirlar hayoti, o'zbekistonliklar hayoti bilan ikkalovlaring ham yaxshi tanishsizlar, muammolari bilan ham. Biror kishi, misol uchun, sizlarga chiqibdi, muammolar nimada, yo biror bir taklif berdimmi? Biror kishi kim tomonidan? Misol uchun, O'zbekistondan-da birorta hukumat, endi oddiy odamni nazarda tutmayman-ku. O'shanday biror kishi realni taklif berdimi, Botirjon, nima muammosizlarda, nimaga yordam qilaylik yoki mana shunday biror gap bo'ldimi? Mana ikkalaringiz ham tanishsizlar. Biror marta ham bo'lgan. Endi biz taniqligimiz bilmadim-ku, endi qanchalik darajada, lekin shu paytgacha hech qaysi rasmiy davlat tashkilotlaridan hech qanaqangi chiqish, taklif, biz teskarisi, biz chiqib, shunda ham ba'zi joylarda yaxshi kutib olishadi, ba'zilarda sovuq kutib olishadi, har xil. Lekin hali bir qiziqish baland, bir yaxshi kutib olish ko'rganimiz yo'q. Biz bilan hamkorlikka qilishgan, biz mana Qozog'istonda migratsiya bo'yicha konferensiyada bo'ldik, shu yerda Tashqi ishlar vazirligini o'sha bir vakil bilan gaplashdik. Umuman olganda har bitta amaldor bilan yakka gaplashsangiz, hammasi bilan yaxshi insonlar, muammoni tushunadi. Endi yaxshi inson degani muammoni tushunadi, tushunib turadi, hammasi yaxshi. Lekin hali Zadurnov aytgandek, ular hammasi bitta bo'lganda muammo o'zgarib qoladi. Shunaqa narsa. Ya'ni kim hammani o'zini vazifasi bor, shu hozirgi kundagi o'zini vazifasiga sho'ng'ib ketsa kerak ular va boshqa tahlilga, boshqaga menimcha ularda vaqt yo'q.
Ya hatta vaqti yo'q. Shu yo'q, endi balkim shunaqa boshqaruv tizimi shunday qilinganki, unga vaqt yo'q. Faqatgina shu rahbariyatda qo'yilgan vazifalarni qilish bilan ovora. Agar o'shnaqangi jamoat vakillari, volontyorlari, boshqalarni ko'proq jalb qilinsa, o'zlarining ham ishlari yengillashadi. Va ko'p deb haligi qo'yilib bo'lishi mumkin bo'lgan xato kamchiliklar oldini olingan bo'ladi-da. Ya butun dunyoda shunaqa menish. Chunki u amallar bitta amallar bo'lganida juda ham ko'p vazifa funksiya bo'lishi mumkin. U har bitta sohada mutaxassis bo'lib, har bitta sohani chuqur o'rgana olmaydi. Vaqti ham bo'lmaydi, imkoniyati ham bo'lmaydi narsaga. Shuni hisobga olish kerak. Endi men javob beraman. Avvalambor yaqinda men ijtimoiy tarmoqlarga chiqishni boshladim. Undan tashqari menda Botirjonga o'xshab ijtimoiy faoliyatim yo'q. Ya'ni real amalda, praktikada, misol uchun men ish bilan shug'ullanmayman, men oddiy o'zimni shu hisobchi, auditor bo'lib o'zimni kasbimdaman va ba'zan o'zim fikrlarimni aytaman. Botirjonga-ku murojaat qilishmayotgan ekan. Menga kim murojaat qildi? Men agar Botirjonga murojaat qilmayman, menga qilishganda men Botirjonga yuborgan bo'lardim. Agar shu migratsiya muammosi bo'yicha siz mana shu Rossiyada turib nima fikr bildirasiz desa, "Ey, mana shu inson necha yildan beri shu muammo ustida ishlaydi, amaliy ishlaydi. Shu Rossiyani amaldorlari bilan ham borib ishlaydi, shu migrant ishchilar bilan ham yaqin ishlaydi. Muammoni joyida biladigan odam deb yuborgan bo'lardim." Albatta, albatta. Lekin hech qachon bunaqa savol qo'yilmagan. Umuman o'zi demak, hozir shu gaplardan kelib chiqib, hali yeri bu narsa yechimini topmasa ekan deb xulosa chiqarsak bo'ladimi? Endi yechimini topmasa ekan desa, shu bilan qolish mumkin, lekin biz ishimiz endi shuncha odamni muammosiga befarq qarashni o'zini otaverib, agar biz shu sohada bir munosabatga tushunib qolgan mutaxassis bo'ladigan bo'lsak, o'zimizni bir takliflarimizni doim berishimiz kerak. Biz u davlat tashkilotini bir qaysidir vakildan biz aytganchalik, masalan, rektor bo'lmasligi mumkin. Buni kutmaslik kerak. Qo'ldan kelgancha o'sha xizmatni qilib, qo'ldan kelgancha taklif berish kerak. Aynan hozir migratsiya muammosi bir ikkita o'zimni o'ylab yurgan takliflarimni aytib o'tmoqchiman, agar vaqt bo'lsa, shu narsaga. Ana o'sha ta'lim masalasida. Meni fikrimcha, odam bizdagi qolgan shu 4 yillik institut o'qitish yoki 3 yillik kollejlarda o'qitishni bir qaytadan ko'rib chiqish kerak. To'g'ri. Odamlarni bunga munosabatini o'zgartirish kerak. Sababiki, masalan, deylik, Toshkent axborot texnologiyalar universiteti bor. Shuni 4 yil o'qib bitirgan odamni, bitirgan shu talabani bitirgandan keyin shu odamni mutaxassis deb bo'lmaydi. Yoki Toshkentdagi yuridik universiteti bor hozir, bizning paytda yuridik instituti. Shuni bitirgan odam yuridik bo'lib qolmaydi. Chunki bizda shu shunaqangi amaliyot bilan nazariyani orasida katta jar borki, borib, kamida 1 yil, 1.5 yil kimnidir qo'lida ishlanadi, keyin mutaxassis bo'ladi. Keyin bir yuristga aylanadi. To'g'ri. Gap shunda. Shuning uchun biz shunaqangi o'quv markazlari, shunaqangi bir ta'lim markazlarini qilishimiz kerakki, u 4 yilmi, 2 yilmi, 1 yildami bizga iloji boricha tezroq albatta. Bizga iloji boricha tezroq bozor uchun kerak mutaxassislar tayyorlab bersin. Bu bozor uchun kerak bo'lgan, bo'lmagan, haliga hech qayerda mutaxassis bo'lmagan odam kerak yo'q. Bunaqangi kadrlar bilan bizda hech qanaqangi rivojlanish ham, o'sish ham bo'lmaydi. Bu kadrlar chetda ham kerak emas, O'zbekistonda ham kerak emas. Mana prezident tomonidan yaxshi gaplar aytildi. Men o'sha nimasini ko'rganimda kollejlarda ba'zilari 6 oylik bo'ladi deyapti. Ba'zilari 1 yillik, ba'zilari 6 oylik. Nimaga? Hamma kasbga ham 3 yil o'qitish shart emas bo'ladi. Masalan, o'sha biz aytib turgan santexnik, elektriklar. Ha, bularga 3 yil o'qitish nima kerak bor? Kerak bo'lsa 6 oylik, 3 oylik kursda tayyorlash mumkin, yaxshi elektrik. O'zi universitetda hali oldingi mehmoningiz aytgandek akademiklarni chiqaradi. Ya'ni ilm bilan shug'ullanadigan joy. Aslida hayotda ozgina bir kasbiy bir tajriba orttirgandan keyin ana endi o'zida o'zi shu ilm bilan, fan bilan shug'ullanish ishtiyoqi bo'lsa, keyin shu universitetga kiradigan bo'lsa, bu boshqa gap. Shu diplomga siz hali aytganingizdek diplomga sig'inish ham. Bizda shu diplomga bog'lanish ham. Men ko'p so'rashardim, magistraturada o'qiganmisiz deb. Ha, magistratura o'qishdan nima foyda? Degan savol tug'iladi. Bu biron bir ishga kirishda foydasi bormi uni? Bu faqat magistratura umuman dunyo bo'yicha ilmiy. Ilmiy dars berish. Ilmiy ish bilan shug'ullanish. Ha, bizda kim bo'lsa shu qanaqadir obro bo'lsa kerak, qanaqadir shunga bir o'rganib qolingan, shu ko'proq diplomi bo'lsa, ko'proq bir hujjati bo'lsa, obro'ni yaxshi ko'radi. Mana men ochiq aytaman, meni diplomim, bakalavr diplomim 12 yildan beri, 13 yildan beri turibdi uyda. Biroq hatto bir amaliy foydalanganim yo'q. Chiqayapti-da. Farhod Abdulmuzir. Farhod Abdurahmon fikr bildiryaptilar. Yangi jamiyatni yoki demokratik jamiyatni eski ma'muriy byurobozlik boshqaruv usuli bilan barpo etib bo'lmaydi. Gap ertalabdan kechgacha ishlashda emas, ishning samaradorligida, islohotlarda izchillik, qat'iyatlilik bo'lmayapti, deyaptilar. Bu fikringizni to'ldirishyapti. Bu savoldi. Men yana davom ettirmoqchiman fikrim. O'sha birinchidan shu o'quv shunday biz qilaylikki, bizga bozor uchun kerak bo'lgan mutaxassislar tezlik bilan yetkazib bersin. Biz o'quvchimiz.
kunda masalan o'sha 3 oylik 6 oylik kurs tayyorlasin. Hozir biz shu mana 12 yildan beri shu migrantlar bilan ishlayap turgan bo'lsak, shunday fikrga keldim. Menda hozir ozgina pessimizm bor. Rossiyani o'sha deya holatga nisbatan. Rossiyada bu ketishda bu tendensiya shunaqaki, Rossiyada umuman migrantlar hayotida o'zgarish yaxshi tomonga bo'ladigan emas. To'ppa-to'g'ri. Ya'ni qonunlarni rasmiylashtirish, umuman migrantlar huquqlarini himoya qilish bo'yicha yaxshi tomonga o'zgarish sezmayapman va biz ishlayap turganimizdan juda ham katta bir samarani sezmayapmiz. Biz bitta, ikkita, bir yilda 20 ming odam kelyapti. Hozir biz tashkilotga 20 ming odamga yordam berganimiz bilan bu dengizdan suv tomchi degandek narsa. Endi nima qilish kerak muammo? Shularni migrantlarni iloji bo'lsa Rossiyaga chiqmaydigan, ya'ni o'zimizda ham turib yoki boshqa bir yana ham rivojlangan tartib bor davlatlarga yuboradigan mutaxassislar tayyorlashimiz kerak. Ana o'sha mutaxassislar biz tayyorlasak, elektrikmi, boshqasimi, nima sohada bo'lsa, shular o'z hozirgi kunda o'zimizda ham juda ham katta qurilish ishlab chiqarishlar bo'lyapti. Men ko'p gaplashdim tadbirkorlar bilan. Ularga ham mutaxassis kerak. Oddiy men bilgan Xo'jaobod tumanida, Andijon viloyati tumanida 300 dan ortiq trikotaj bilan shug'ullanadigan sexlar, fabrikalar nima qilingan. Hozir Xo'jaobod tumanining aholisi deyarli Rossiyaga ishlagani borgani yo'q. Rossiyaga o'sha trikotaj mahsulotini sotish uchun boryapti. Va biz o'sha biz tanigan odamlar aytayaptiki, hozir bizda muammo, kadr yetishmayapti, o'sha tikuvchilar yetishmayapti degan narsa. Undan tashqari qurilishda oddiy g'ish uruvchi yaxshi mutaxassislar yetishmayapti o'zimizda muammo. Boshqa viloyatdan olib kelyapti degan muammo. Shunga o'xshagan narsa, ya'niki o'zimizda ehtiyoj bor. Yo'q, buyoqdagilar ish yo'qligidan emas, ish haqi kamligidan yurishibdi-ku, kamligi. Endi ertaga agar o'sha yaxshi mutaxassis bo'lsa, inson birinchidan yaxshida agar yaxshi mutaxassis bo'lmasangiz, hammada sizda muammo. O'zbekistonda ham mana odamlar nima qilyapti? O'sha fabrikani tsexni boshqarish uchun Turkiyadan mutaxassislar kelib boshqatiryapti. Unga 5000 dollar 5000 dollar olib beryapti. To'g'ri. Ya'ni nima bizga xalaqit beradi? O'zimizning bolalarni shu Turkiyaga jo'natib, shunaqangi tsexlarda malaka oshirib, shu kelib oshib olishiga. Shunga o'xshagan narsa, agar yaxshi mutaxassis bo'lsa, O'zbekistonda ham kerak, chetda ham kerak, doimiy ehtiyoj bor. Shu yo'nalishda biz yana undan tashqari ko'p bolalarni o'sha dasturchilikka o'rgatmoqchimiz. Ha, shunday dasturchilik, ya'ni programmistlikka. Hozirgi kunda o'sha freelance bo'lib, ya'niki masofadan turib internet orqali bajaradigan kasblar chiqqan. Dizayner bor, ko'plab shunaqa. Shularga o'qitmoqchimizki, bu narsalarga yoshlar, hattoki maktabni bitirgandan keyin 3 oylik, 6 oylik, 1 yillik kursni bitirsin, lekin pul topishni boshlasin. Botirjon shu joyda qo'shimcha qilmoqchiman. Shuni men ham aytmoqchidim. IT sohasida. Va mana yozib qog'oziga ham yozib qo'ydim. Gap shundaki, jahonda talab ishchi kuchiga IT sohasida ko'paysa ko'payyaptiki, kamaymayapti. Bu fakt. Ikkinchidan, faqat dastur emas, dizayn, men bilan siz faqat dastur bilan dizayn bilamiz. Ikkovimiz. Uni yo'nalishlari juda ham ko'p. Shu dasturlash o'zida har xil til va hokazo juda ham ko'p. Undan tashqari yoshlarimizni o'ziga qiziqish bor. Men ko'p ko'rganman shu o'zbek bolalarini shu IT sohasida O'zbekistonni qiziqib, yaxshi o'zlashtirib ishlashganligini ko'p ko'rganmiz. Siz ham mana bilasiz, har xil yangi startaplar chiqarib, g'oyalar bilan yurishadi. Uncha-muncha davlatlarda uchraydigan narsa emas bu. Men solishtirganda aytaman, shu O'zbekistonda juda yaxshi bir nima desam ekan, resurs bor bunga. Ammo internet kanali bo'g'iq bo'lsa, bu narsa rivojlanmaydi. Internet kanalini normal holatiga, jahon standartlari holatiga keltirsa, xuddi Hindiston milliard dollarlab shu outsourcingga o'zida, IT outsourcingga o'zida pul keltiradi Hindistonning o'ziga. O'zbekiston ham xuddi shunga o'xshagan xizmatlar, nafaqat outsourcing, balki undan ham murakkabroq ishlarni qilisha oladi qo'li gul bizani bolalari. Afsuski, mani fikrimcha shu bilim kurslaridan tashqari juda ham muhim, kerak internet kanali yaxshi bo'lish. Internet kanal yaxshi bo'lmasa bu narsa bo'lmaydi. Undan tashqari unday olib qarasa, O'zbekistondan maktabni bitiriboq kelgan yoshlar bu yerda hunarli ham bo'lyapti. Misol uchun kafe house-larga yoki shokoladnitsalarga ishga kirganlar, barmenlikni, oshpazlikni yoki oshpaz yordamchisi bo'lib kirganlar 1-2 yilda binoyida oshpaz bo'lyapti. Unday olib qarasa, migratsiya yoshlarga hunar ham o'rgatyapti. Agar shu yoshlarga shuni ongida bo'lish kerak edi, shuni men hali ham aytgan edim, shu o'rganishim kerak ekan, bir narsa hunar o'zlashtirishim kerak ekan deb. Esingizda bo'lsa, oldin ham bir aytgan edim, mana ko'p hozir kuryer bolalarini ko'ryapmiz, velosipedda, samokatda, shu telefonda sistemalarga ulangan kuryer va har xil mana shu sohalarda ishlab yurishadi. Men shu orzu qilardimki, yana qaytarib aytaman, chunki buni shu migrantlarimizni, yoshlarimizni ko'rib turishibdi. Sizlardan iltimos, nafaqat shu sohada ishlanglar, balki shu sistemani, shu tizimni ichidan turib o'rganinglar. Qanaqa ishlashligini shu xotiringizda yaxshi saqlanglar. Ertaga O'zbekistonga qaytganingizda shu bilimingiz kerak bo'ladi. Shu kuzatuvchanlik ko'nikmalari, undan tashqari shu tizimlarni ishlash
tartiblarini o'rganib, shu bizani yurtimizga olib kelishingiz kerak. Shunaqa vazifa turibdi oldinglarda. O'sha IT sohasida bir misol bor. Menga bir katta mutaxassis aytib berdi bu narsani. Bundan 10-12 yil avval Belarusiya prezidentini oldiga shu bir IT mutaxassis kirib, shuni tushuntirgan. Ya'ni kim biz hozirgi kunda chetga kartoshka yoki qishloq xo'jaligi mahsulotlari boshqalarga eksport qilyapmiz asosan. Biz shunaqa agrar davlatmiz. Biz bundan biz aqlni ya'ni kim shunaqa xizmatni eksport qilishimiz kerak va shu IT sohani rivojlantirishimiz deb tushuntirgan. Va o'sha Belarusiyan prezident shuni tushunib buyruq bergan, shuna har bitta rayonga, har bitta o'sha chekka-chekka joylargacha shu buyruq berilib, shunaqa programmistlik targ'ib qilingan. Mana hozirgi kunda bilamiz, Belarusiyada qanaqangi katta-katta startuplar paydo bo'ldi. 180 million dollarlik, 200 million dollarlik turadigan IT kompaniyalar paydo bo'ldi. Buni o'sha Facebook boshqa sotib olyapti. Shunaqangi bir avlod yetishib chiqdi-da. Ya'ni O'zbekistonda ham shunaqa IT sohaga juda ham katta e'tibor berish kerak, internetni rivojlantirish kerak, odamlarning vaqtini har xil navbatlar boshqalar oldini olish uchun aketi umuman rivojlanish kerak. Bu sohani rivojlantirib hamma joyga kirib borish kerak hujjatlarda hamma sohalar. Keyingi yana bitta nimamiz o'sha migratsiyani yechish bo'yicha takliflardan bittasi. O'zbekistonda tadbirkorlik rivojlanmasa, ishchi o'rinlar paydo bo'lmasa bu narsani yechish qiyin. Shuning uchun bu narsani endi qarang, bizda hozir men borgan joyda hamma joyda nima deydi, teplitsalar qurilyapti, issiqxonalar, boshqalar. Bundan tashqari trikotaj sohasida boshqa tekstil, boshqa narsalar ishlab chiqarishlar bor. Oddiy Namanganda men ko'rdim, juda ham yaxshi sifatda kostyum shimlar, kiyimlar chiqilyapti. O'sha juda ham eksportbop, juda ham narx arzon. Juda ham 50 dollar atrofida narx. Dalla kostyum shim juda ham sifatli. Biz Moskvadagi 300 400 dollarlik narxdagi kostyum shimlar bir xil sifatda. Hattoki oyoq kiyimidan tortib, umuman bir oyoq kiyinib chiqsa bo'ladigan darajada hamma narsa bor. Mana bularni juda ham ko'p shunaqangi sohalar rivojlanyapti. Endi bular uchun bozor kerak. Bozor kerak. Qachonki bularga bozor bo'lsa, ana o'shunda biz eksport qilamiz, sotamiz va ishchi o'rinlar doimiy bo'ladi, ishlab chiqarish doimiy rivojlanadi. Bitta taklif mana Yevrosiyo iqtisodiy hamkorlik tashkiloti bor. YEIS deb qo'yadi. Mana shu yerdagi hozirgi kunda Rossiya, Belarusiya, Armaniston, Qozog'iston, Qirg'iziston davlatlari a'zo bo'lgan. Bu nafaqat bu yerda tovarlarni bemalol yurishi, undan tashqari xizmatlarda ham chegara surish ta'minlanadi bu shartnoma. Bu ko'pchilik bizda chalkashtirada bu siyosiy emas, iqtisodiy hamkorlik tashkiloti aslida. Shunga a'zo bo'lish bo'lmasligi ham yana bir marta o'ylab tahlil qilib ko'rish kerak. Chunki sababiki bilamiz, masalan, bitta sohaga, masalan, bizni tekstilga, boshqa sohalarga juda ham katta bozor ochiladi. Eksport bozor ochiladi, ularga sotish bemalol bo'ladi. Hozirgi kundagi NDS, bojlar to'lovlari yo'q bo'ladi. Bu juda ham ko'p katta foydasi bo'lishi mumkin, lekin u tomondan ularga ham bizning bozorimiz ochiladi. U hamma plus minuslarni hisoblab chiqish kerak albatta, lekin shu yerda migrantlarga ham juda katta yordam bo'lardiki, sababi shu YEIS'ga a'zo bo'lgan davlat fuqarolari Rossiya hududida patentsiz ishlaydi. Patent muammosini agar yechilsa, hozirgi kundagi 1 million 700 mingdan ortiq bizning migrantlar, mehnat muhojirlarga juda ham katta yordam bo'ladi. Shu patentga ketib turgan pullarni agar bir hisoblab turib, shu o'zimizga qolsa nima bo'lardi degan savol bor. Shuni O'zbekistonga yetib borsa nima bo'ladi degan savollar bor. Shu bilan shug'ullanish. Shularda ham agar hukumat shu narsani hal qilsa, o'ylab ko'rsa, bu aytmoqchi emasman, bu shu narsani hozir ochishni yo'q. O'ylab tahlil qilib ko'rish kerak. Agar shu imkoniyati bo'lsa, bizga milliy manfaatimizga to'g'ri kelsa, buni qilish kerak. To'g'ri. Gap shunda. Biz tabiiyani muhokama kunimizcha O'zbekistonda o'qish anaqalari imtihonlari o'tib, minglab yana o'qishdan yiqilganlar, o'qishga kira olmaganlar Rossiyaga qarab yo'l oladi. Menimcha yana migrantlar oqimi davom etadi. Migrantlar kelishi muammolari yana tobora ortishi kutiladi, chunki hali beri bu Rossiyada migratsiya muammosi aniq bir yechimini topgani yo'q. Vaqtimiz oxirlab boryapti. Sizlar bilan studiyada iqtisodchi Jamshid Muslimov va huquqshunos Botirjon Shermatov va men BBC O'zbek xizmatini Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayit bo'ldim. Yanagi dasturlarimiz orqali ko'rishguncha fikr-mulohazalaringizni izohlarda yozib qoldiring. Salomat bo'ling.